Ko'rishingiz mumkin. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana qo'yib yuborsam gazda mana bu yerda zaryadi orqaga qaytib turganini ko'rsatadi. Bo'yim 1.75 cm. O'zimga qulay holatda mana bunaqa o'tirganimda orqamda mana shuncha joy qoladi. Yana bir kishi bemalol sig'ib ketadi. Oyog'imni eng oxiriga cho'zib o'tirganimda mana bunaqa holatda mana yana shuncha joy qolyapti. Bu degani 1.90 cm bo'ydor odam ham bemalol bu skuterda harakatlana oladi, o'ziga qulay holatda. Shunaqa gaplar. Assalomu alaykum hurmatli YouTube'dagi Adeya obunachilari. O'tib ketgan Ramazon va Hayit bayramini yaxshi nishonlab oldilaringmi? Ramazon oyida to'g'risi video qo'ya olmadik, YouTube'ga joylalmadik, lekin Instagram sahifamizga to'xtatmasdan joylab bordik. Aynan shu videoni pastida Instagram sahifamizni belgilab qo'yaman. O'tib u yerdan ham bizni kuzatishda davom etsalaring, yangiliklar, qisqa videolarni o'sha yerga joylaymiz. YouTube'ga unaqa har kuni video joylayolmaymiz, lekin Instagramdagi sahifamizga imkon boricha har kuni yangiliklar va yangi kelgan skuterlar, qiziqarli life hacklar, foydali ma'lumotlarni joylab boramiz. Xullas, ko'p gapirib o'tirmayman. Bugungi obzorimizda Yadeyadan Y8S modeli. Demak, obzor qilishni boshladik. Bu modelimizni motor quvvati 1000 Watt, tezligi soatiga 55 km. Bitta to'liq quvvat bilan naq 120 km masofani bemalol bosib o'tasiz. Akkumulyatori 72 volt, 38 amper. Endi bagajiga keladigan bo'lsak, buni qulayliklaridan biri mana bagajini olib ko'rsating. Bagajida o'zidan garantiya daftarchasi chiqadi. Aytgancha, videoni boshidan aytib o'tib ketib, biz barcha Yadeya skuterlari, elektron samokatlari, tritsikllariga 1 yilgacha kafolat beramiz. Albatta shu qatorida, shu jumladan Y8S modelimizga ham 1 yil kafolat beramiz. Bu o'zini o'sha kafolat daftarchasi. Bundan tashqari bu modelimizda original quvvatlagich o'ziniki va mana bunaqa yon oynalari chiqadi. Buni ochib bir ko'rsataylik. Yon oynalari ham chiroyli dizaynda ishlangan. Qimmat sport bayklarni, haqiqiy original sport bayklarni eslatadigan yon oynalari, bokovoylari, ya'ni mavjud, ko'rishingiz mumkin. Yukxona sig'imi, ya'ni bagajini sig'imi 32 litr, ko'rishingiz mumkin. Mana kattagina, bemalol kattagina yukingiz bo'lsa ham bemalol solib ketsangiz bo'ladi. Xavfsiz joylashgan. Bu skuterimiz naq 150 kilogramlik polvon akalarimizni ham bemalol ko'tara oladi. Bundan tashqari orqa va oldi tormozlari jidkisli, ya'ni jidkisli tormoz sistemasiga ega. Ko'rishingiz mumkin. Bu orqa tormoz, bu oldi tormoz. Mana buni ham ko'rishingiz mumkin. Mana yorug'da ham bemalol ko'rsatadi. Mana o'zi agar bu bunchalik tiniq bo'lmaganida kameramizga ham bunaqa tiniq ko'rinmagan bo'lardi. Bemalol yorug'da ham aytmoqchimanki, minib tezligingizni, akkumulyator quvvatini, necha kilometr yurganingizni, skorost nechancha skorostda ketib turganingizni ko'rib ketsangiz bo'ladi. 3 bosqichli elektron skorostga ega. Orqa tormozlari bosganda yonadi, ko'rishingiz mumkin. Orqa tormozlari oldindan olib ko'rsating. Pоворotniklari. Bu skuterimizda ham avarinka tizimi mavjud. Mana bunday yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Skuterimiz o'sha aytganimdek 55 tezlikda bemalol harakatlanadi. Motor quvvati 1000 Watt. Bu skuterimizda ham boshqa skuterlarga qanchalik kerak bo'lsa, bu skuterimizga ham xuddi shunchalik kerak bo'ladigan, rosa asqotadigan rekuperatsiya tizimi mavjud. Ya'ni rekuperatsiya tizimi bu sizni skuteringiz yana ham uzoqroq harakatlanishiga yordam beradigan funksiya. Masofadan boshqariluvchi pultini aytdim, menimcha aytib o'tdim shekilli. Bu skuterimizni esimdan chiqib qolmasidan aytib qo'yay. Narxi juda ham hamyonbop. $900. $900 siz Yadeyani Y8 modelini bizdan xarid qila olasiz. Albatta pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing. Bu videoni oxiri emas, shunchaki men aytib o'tib ketyapman.
Bu modelimizda 3 bosqichli elektron Scorsga ega dedim, lekin bu yerda monitorda ko'rishingiz mumkin. Bitta bosqichi, mana ikkinchi bosqichi yana bossangiz, mana bu S tugmasini bossangiz Scorslar almashadi. Bu yerda ikkita Scors ko'rsatadi. Uchinchi Scorsga qanday o'tadi? Uchinchi bosqichga uzatmaga deydigan bo'lsangiz, mana ikkinchi Scorsda ketyapti. Mana 51 tezlik, motori tezligi soatiga 51 km. Buni gazga qarab turing, hozir oshadi. Mana sport rejimiga o'tdi 55 km tezligi soatiga. Lekin Scors hali ham 52 Scorsda turibdi. Bu yerda sport rejimi yondi. Rekuperatsiya ham ishlayapti. Mana qo'yib yubordim. Mana bu ko'rdingizmi? Rekuperatsiya. Bu rekuperatsiya ishlayapti degani, ya'ni u toki o'ziga qaytib keldi. Bu sizga aytganimdek, yana ham uzoqroq masofani bosib o'tishingizga yordam beradi. Yadaya skuterlarini boshqa kompaniya skuterlaridan farqi uni baquvvatligi sifatida. O'zi farqi katta. Boshqa farqlarni ham sanab o'tsak, video cho'zilib ketib qoladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bemalol mana ko'tarib turibdi. Mana bu oldi qanoti. Qanot deyilardi shekilli. Mana sakrasam ham. Mani vaznim 60 kg dan jicha oshiqroq. Bu yeri ham baquvvat ko'rishingiz mumkin. Mani o'zimni qo'lim og'rib ketdi, lekin bunga jinam urgani yo'q. Manzilimiz Qo'qon shahri Istiqlol ko'chasi 14-uy. O'sha xalq tili bilan aytganda hamma aytadigan gorodda joylashgan. Bemalol kelib ushbu modelimizni yoki bundan tashqari boshqa modellarimizni ham xarid qilishingiz mumkin. Agar sizga bu modelimiz yoqqan bo'lsa, siz Qo'qondan uzoqroq shaharda yashaydigan bo'lsangiz, bemalol ushbu raqamlarga aloqaga chiqing. Butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda yetkazib beramiz. Narxlari xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi. Sifati ham. Sizni Yadayada kutib qolamiz.